Bu videoni srochni uy quradigan aka-ukalarga tashab qo'yasizlar. Ulgurgan ulgurdi. Qadirdonlar, selxozga kelganmiz limonariyaga. Ikkita ko'chaning o'rtasida tushgan 10 sotuvli mana shu orqamizdagi uchastka sotuvga qo'yilgan. Fasad razmeri 22 metr, uzunligi bo'lsa 47 metr bo'ladi. Hozir sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Ketdik. Qani bismillah, mana xonadonga ham kirib oldik. Uy egalari hozir yashab turishibdi. Pul srochni zarur bo'lgani uchun sotilayotgan joy. Bu tarafda yashil hudud hovlimizda bo'ladi. Lekin ro'na to'r burchak joy ekan. 2,5 sotuvdan 4 uchastka vabshe shikalat tushadi. Oldi tarafga 2 va orqa tarafda ham ko'chasi bor, u yoqqa ham 2 tushadi. Xo'p, bino ko'rib turganingizdek, bir qavatli, umumiy hisobda 4 xonasi, hammom, tualet, oshxona, xol bor va bu yerda ham ko'rasizlar, yozda o'tiradigan joylar qilib qo'yishgan. Endi mana asosiy hovlimiz bo'ladi. Bu yoq tarafda devor narigi ko'chaga qaragan bo'ldi. U yoq ko'chalar ham asfalt qilingan, sharoitlari vabshe zo'r. Akalar 25 ming dollardan so'rashyapti bir sotuvga. Azgina kelishiladigan joylar bor. Pastda nomerlarni qoldiramiz, murojaat qilib o'rasizlar.